Davlatimiz rahbarining g'oyasi va tashabbusi bilan bunyod etilgan O'zbekiston GTL zavodida mamlakatimiz neft va gaz kimyosi sanoatining tarixida ilk bor sintetik yoqilg'i mahsulotlari ishlab chiqarish boshlandi. O'zbek nefti gaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan ushbu jarayon bilan jamoatchilikni yaqindan tanishtirish maqsadida press-tur tashkil etildi. Jamiyat boshqaruv raisi hamrohligida jurnalist va blogerlar Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani hududida joylashgan mazkur zavodda bo'lib, ishlab chiqarish jarayonlari bilan yaqindan tanishdilar. Asrning 21-yilida O'zbekiston iqtisodiyoti texnik va ilmiy salohiyatining yaqqol namunasi O'zbekiston GTL qator muhim sanoat tarmoqlarining o'sish nuqtasiga aylangan manzil. Umumiy qiymati 3.6 milliard dollardan ziyodni tashkil etadigan zavod o'z miqyosiga ko'ra sohaning eng yirik investitsion loyihalaridan biri sanaladi. Ushbu quvvat tabiiy gazni chuqur qayta ishlash imkoniyatlarini kengaytirish, uglevodorodlar importini keskin kamaytirishga qaratilgan. Mazkur korxonada sintetik yoqilg'i mahsulotlarining ishlab chiqarila boshlangani respublikaning zamonaviy neft kimyo va neft gazni qayta ishlash sanoati rivojida yangi texnologik bosqich hisoblanadi. 2022 yil 29-iyun yurtimizda ilk bor sintetik suyuq yoqilg'i ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan kun sifatida ramziy ma'nodagi tarixiy sanaga aylandi. Aytilishicha ushbu mahsulotning ishlab chiqarilishi yangi imkoniyatlarga yo'l ochadi. Masalan, endilikda havo transporti ehtiyojlari uchun premium klassdagi ekologik toza aviakerosin yetkazib berila boshlandi. Qolaversa, yangi sanoat loyihalari uchun yuqori qiymat zanjirlarini hosil qilishga xizmat qiluvchi strategik mahsulotlar ishlab chiqaradi. Respublikaning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishiga hissa qo'shish barobarida yuqori daromadli yangi ish o'rinlari yaratiladi. Bu majmuani ishga tushishi bu nafaqat yoqilg'i, balki neft kimyosiga ham katta turtki bo'ladi. Chunki bu yerda sintetik naft ishlab chiqariladi. Sintetik naft esa juda ham yaxshi kimyoviy mahsulotlar ishlab chiqarish uchun xomashyo hisoblanadi. Uni piroliz yo'li bilan qo'shimcha etilen, propilen bozorda juda hozirgi kunda bozorbob bo'lgan polipropilen qo'shimcha mahsulotlari, yangi turdagi polietilen mahsulotlari ishlab chiqarishga olib keladi. GTL texnologiyasi asosida tayyorlangan dizel yoqilg'isi yuqori texnologik tavsifga ega va tarkibida oltin gugurt miqdori yo'q. GTL dizelidan atmosferaga aytarli chiqit chiqmaydi. Uni toza holda dizel dvigatellarda qo'llash ham mumkin. Ahamiyatlisi an'anaviy dizel mahsulotlari o'rnini to'liq bosa oladigan yuqori sifatli va ekologik toza sintetik mahsulotdir. Tadbir davomida ishtirokchilar markaziy laboratoriyadagi sintetik yoqilg'i mahsulotlari ishlab chiqarish, mahsulot sifatini nazorat qilishning asosiy ilmiy va texnologik yondashuvlari bilan tanishdilar. Ushbu GTL zavodi dunyoda sanoqli zavodlardan bo'lib hisoblanadi. Bu Euro 6 standartlariga mos keladigan sintetik dizel yoqilg'isi ishlab chiqarilishi bu nafaqat O'zbek nefti gaz uchun, balki butun O'zbekiston uchun ham juda ham bir yutuqlardan biri bo'lib hisoblanadi. O'zbek nefti gaz aksionerlik jamiyati qoshidagi Yunji Petro korxonasida shu mahsulotlarni sotamiz, aholiga yetkazib beramiz. O'zimizda ishlab chiqarilgan mahsulot bo'lgani uchun sifati va narxi bo'yicha boshqalarga raqobatdosh bo'ladi va ulardan arzon bo'ladi. Ta'bir joiz bo'lsa, mazkur zavod yurtimizning iqtisodiy yuksalishidan dalolat. Xalqimizning farovonligi uchun zamin eng muhimi, mamlakatimiz rahbarining kelajakni ko'zlab amalga oshirayotgan tashabbuslari natijasidir.